Salom do'stlar, sizlar bilan GoVlogs kanali. Bugungi videoda mana shu o'yinni o'ynab maza qilib damashga harakat qilamiz va albatta oldinglarga yeb ichgan narsalar olib kelib olinglar va videoni boshladik. Xo'p, bugungi videoda mana shu o'yinda iloji boricha zo'rroq kuchayishga harakat qilib va zo'rroq narsalar olishga harakat qilaman. Albatta sizlarga o'yinning nomi qiziq bo'lsa va o'yinning nomi har doimgidek описаниеda bo'ladi. O'yinni agar sizlarga o'yin yoqqan bo'lsa, o'yinga kirmoqchi bo'lsangiz, описаниеga kiring va mana shu o'yinni описаниеga kirsangiz mana shu o'yinning nomi chiqadi. O'sha o'yinning nomini yozib va bemalol o'ynashinglar mumkin. Va bizda mana shunday o'yin ekan. Agarda bolalar, obunachilar videoning ikkinchi qismini chiqishini xohlasanglar, albatta 15 ta like yig'ib bersanglar, men videoning ikkinchi qismini chiqarib beraman. Agar esingizda bo'lsa, bitta videoni bundan oldin video chiqargan paytim 15 ta like yig'ib bersanglar, ikkinchi qismini chiqarib beraman degandim. Sizlar esa attiga 3 kun ichida 15 ta like yig'ib berdinglar. Attiga 3 kun ichida 15 ta like yig'ib berdinglar. O'shanga men harakat qilaman o'sha videoni ikkinchi qismini olib va YouTube kanalimga qo'yishga. Xo'p, o'zimizda mana bunday tuxumlar bor. Buni 5 tadan beryapman donasi. Demak, shunda biz mana buni bitta olsak, bu oddiy chekin va bu bir so'mdan beradi. U chekin esa bu hozir olgan chekinimiz 5 tadan berar ekan. Xo'p, va bizga chekin 3 tadan berar ekan, yozib qo'yibdi. Xo'p, o'yin albatta menga yoqdi va men o'ynashga qaror qildim. Xo'p, o'zi bizda ikkita chekin bor va maydan tuxumlar ham normal kelyapti. Agar sizlar qanchalik ko'p like yig'ib bersanglar, men maydagi auto collect, hatto auto select bir balo o'shalarni olib, mana bu 2x kashlarni olib sizlar uchun o'ynab mana shu videoni ko'p-ko'p ikkinchi qismlarini chiqarishga harakat qilamiz. Va albatta tabriklashinglar bo'ladi. Meni YouTube kanal GoVlogs YouTube kanalida 65 ta obunachi bo'ldi. Hammaga dushi rahmat поддержка qilayotganlarga. Iltimos sizlardan obuna bo'lib like bosishni esdan chiqarmanglar, chunki hozir mana bu tepada ko'rayotgan bo'lishinglar mumkin. Obuna bo'lgan, obuna bo'lmayotgan statistika. O'sha statistikaga qarab, o'sha uchun obuna bo'lishni boshlayveringlar. Qanchalik ko'p odamlar obuna bo'lsa, men shunchalik ko'p-ko'p videolar chiqarib, yaxshiroq videolar chiqarishga harakat qilaman. Xo'p, mayda kuchaytiramiz. Sekundiga 13 tadan beryapti, zo'r. Xo'p. Yana vuhu, shuncha tokenim bor va leaderboardda vuhu 12 mingta chekin bor. Qarab olaman. Indeks bor ekan. Albatta menga o'yin yoqdi. Agar sizlarga ham yoqqan bo'lsa, bemalol Robloxga kirib va mana shu o'yinni mazza qilib o'ynashinglar mumkin. Hop, 47 yo'qdi. Hozir. Yo, obunachilar, sizlardan iltimos qilib so'rayman, kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, поддержка qilib turinglar, sizlardan iltimos. Va bizda yangi qandaydir nima bu? Tovuq. Jo'ja, короче, tovuq emas. Chicken. Normal pulimiz yig'ilib qoldi va biz mana yerda 5 ta uy ko'pligini qaranglar bolalar. Yaxshi, mana bu 25 tadan berar ekan, bir donasi. Yaxshi, bu degani zo'r. Normalniy. Xo'p, mana ko'paytirsak, tayyor yaxshi. Уже biz foydadamiz. Tovuqlar fermasi. Opa. Opa, tayyor uchta ikkita bo'ldi уже. Va biz normalniy kuchaydik desa ham bo'ladi. Opa, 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 mana qaranglar. Agar sizlarga o'yin yoqqan bo'lsa, sizlardan iltimos qilib so'rayman, like bosib, obuna bo'lib, поддержка qilib. Agar xohlasanglar, mana shu akkauntimga Roblox solib, mana shu o'yinga bir nimalar olaman. Agar xohlasanglar. Men 2x cash olaman. Sizlar просто menga поддержка qilib, like bosib, obuna bo'lib tursanglar, Xudo xohlasa, o'sha 65 ta obunachi bo'ldik. Yaqinda 70, 80 va 90 va 100 bo'lamiz. U degani meni motivatsiyam oshadi va undan ham ko'proq videolar chiqarib sizlarga zo'r-zo'r kontentlar qilib beraman. Sizlar u videolarni ko'rib, mazza qilib narsa yeb o'tirishinglar mumkin. $950. Уже 149. Yaxshi, уже нормально joyda. Xo'p. Har doimgidek gap like bosib, podpiskada bo'linglar, obunachilarim. Bu уже ikkinchi etaj ham bor. Opa, yangicha arimiz bor u asal arining ari. Va men hozir kelaman. Va bolalar, уже bizda lucky blocklar bor. Nimaga olinmayapti mana? $97. Arzon. $97 arzon. Opa, qani? Bismillah. Bu mushroom qanaqa? 5lik. Vau. Просто vau. Nima men olmayapti? Nima mana? 280. Opa, lucky block уже bilayotgan bo'lsanglar bizga opa уже zo'r narsalar chiqarib berilgan lucky block. Lucky block zo'r narsalar chiqarib berilgan. Va mana yerda dublik bor ekan. Bu dublik yangilanar ekan. Voy, mana buni uyini qaranglar. Mana shu qanday puli bormi? Ayim. 6 kunlab qolganlar bor ekan. Va biz 23 minut o'yinda bo'lganmiz. Opa. Normal. 2100 pulimiz bor, qanday? Opa, qani. Bu yaxshi, yana bitta mushroom. Bujumon qaranglar. Opa. Ikkita mushroom bor. U degani normal zo'r. Mayda 3 kaplamiz bor. Hali ham tugamagan. Yana bitta qaranglar. Yaxshi. Mushroom va 6-levelda qandaydir Doomy degan. O'yin albatta menga yoqdi, sizlarga yoqdimi? Albatta izohlarga yozinglar. Sizlarga yoqdimi, yoqmadimi, o'shanga qarab men o'yinni ikkinchi keyingi qismlarini chiqaraman. Va yaxshi bo'lyapti bizda fermamiz. Короче, 7000 pul. Shunda 13. 7015 so'm kerak ekan bizga. Va 7015. Necha kutib tursak bo'ladi. 7015 so'm. Va mana 25 dona, 25 ta obunachilar. Men qanaqa like bor? 30k 38 5%. Yaxshi, zo'r ekan. Va bizda normalni joyi bor. Bizda yaxshi. Opa. Opa. Afsuski, obunachilar bizga unaqa katta pulimiz yo'q. Otlarimiz bo'lganda zo'r bo'p kuchayib ketar edik. Mushroomli nima desa bo'ladi? Tovuq. Tovuqmi? Yo'q, mani obunachilar va biz normalni. Oho. Atiga birozgina Afrika qo'shilganimga mana shuncha dag'al va qotish. Qanday ajoyib. Atiga jicha yoqib ketdim. Va mana shuncha ahvol bo'lyapti. Qotyapti. Va bizda bor. 20 mingta tuxumimizni beramiz. Va mana ularni yo'qotish kerak. Qanday olinadi? Bilmayapman. Mayli, olinib qolar degan umid qilamiz biz. Barimni boshlaymiz. Man qarab ketdim. 3 etajga bitta va paq. Tuxumlar o'pirilib kelyapti o'zi ham. Har doimgidek gap. Albatta obunachilar podpiskada turib, like bosib obuna bo'linglar. Mana bular olinmayapti. Negadir olinmayapti ana ular. 10 ming pulimiz va 25. Yana bitta tuxumlar fabrikasi. Hop, sizlardan obunachilar iltimos qilib so'rayman. Shuncha montaj qilyapman, vaqtim ketyapti. Review yasayapman, lekin sizlar vashi aktivida yo'qda. Shuncha harakatni to'g'ri. Abdushu rahmat, hammanglarga Abdushu rahmat. 65 ta obunachi bilan obunachi qilib berganinglar uchun Abdushu rahmat. Lekin o'shanga yarasha hozir qarasam obuna bo'lganlar bilan bez obuna bo'lmagan sonlarga qarasam vashi u borib o'zimni o'zim osib yuborgim kelyapti o'sha narsani ko'rsam. Lekin sizlar har doimgidek obuna bo'lmasdan, like bosmasdan, podpiska qilmasdan ko'rasizlar. Va bizni normal tuxumlarimiz bor. Mana bu chekidagi olinmayapti. Hop, va уже biz нереально normal darajada kuchaydik. Hop. Bir va ba. Oba, qandaydir bo'yi uzun tovuqqa ega bo'ldik. Va buni tuxumi 4K bir donasi. Vau. Просто vau obunachilar. Hop, rere lucky va 68 ga. Biz albatta 68 ga yig'a olsak kerak. Yoki xayolimizga ham keltirmaymiz desa ham bo'ladi. Hop. Voy, bittada biror ketdi o'zi ham. 12K, 16K. Mana shunaqa tuxumni tez ko'p tug'sa, короче, o'shandayda ko'proq bo'lsa o'shanda zo'r bo'ladi. Ishlarimiz yurishib ketadi. Hammasi zo'r bo'ladi. Va bizda hoppa. Mana qaranglar. Menda ping yotdi. O'yin qotyapti. Hop. Mana bunaqa ari qanchadan berar ekan? 94. Mana mana shu bo'yni uzun mebel. Mana shu mebel menga yoqdi. Mana bu, mana qaranglar. Menga yoqdi mana shu mebel barcha. Уже bizda 33 mingta mana bunday bor va bizga 8 mingta qo'shib berdi 123% bilan. Vau. Hop, yana kuchaytiramiz, olamiz. Mayda sal kuchaytiramiz. 25 ming, 24 ming, 22 ming. Просто uchyapti. Mana qarang. Uchib kelyapti hamma narsa. Avtomatik uchyapti. Agar o'ylaylarda mana bu yerda mana bu narsalarni avtomatik oladigan, monetga avtomatik beradigan, monetga 2x cash bo'lsa, vau. Jami bo'lib necha? 35, 12, 30, 10, 5, 7, 40, 47 va 47 ga necha Robux? 47 ga 5. 47, 7, 52 Robuxga mana shu hamma narsani olib, biz mana shu o'yinda mazza qilib o'ynasak ham bo'ladi. Albatta, sizlarga gapim bor. Menga o'yin real darajada yoqdi va men bu o'yinni o'ynashga, agar zerikkan paytlar o'ynashga qaror qilaman va ikkinchi qismini ko'rgan paytinglar bu o'yinni kuchaygan bo'lsam, demak menga bu o'yin juda ham yoqqan bo'lgan bo'ladi va men bu o'yinni nereal darajada sevib o'ynayman. 40 ga. Olmaydi. Yana 20 galik olamiz. Yana bitta B tushdi, B. Beli tovuq. Yaxshi. 21 ming so'm kerak bizga va bizda tuxumlarimiz qolmabdi. Va bizda 21 ming so'm bor va biz olamiz. Hop, mana ochamiz. 97 ga. Yana bitta B. Yaxshi bu B, B. B, B. Hop. Bizda 50 ming pul bor va biz mana buni olamiz va biz yana bir-biriga qo'shamiz va basron paydo bo'ladi. Agarda sizlar ham o'yinni nomiga qiziqmoqchi bo'lsangiz, agar sizlarga o'yin juda ham yoqqan darajada bo'lsa, albatta o'yinni nomi описание bo'ladi. Va jonli efir qachon qilishimni bilmayman. 23 ga plyus. Uy. Hozir men qanchadir ming berib 23 ming plyusga kirdim. O'ylabsan. Ja ko'p bermadim-da, lekin shuni bilaman. Yoki ko'p berdim va albatta buni videoda ko'rib olishingiz mumkin qancha berganimni. Hop. Va bizga o'yinga like bosib obuna bo'lsang, senga 72 ming pul beraman deyapti. U degani yaxshi degani 72 ming so'm pul. 72 k so'm emas. Va biz admin hours 20:30 da bo'lar ekan va men admin housegacha kuchayaman. Oy, u aynan bugun ko'rayotgan yarim kun shanba. 99% like, oh my god. Просто wow, bomba. 99% like orasiga biz ham qo'shib qo'ydik. Ну, bunaqa aktivi normalmi? O'yin 99 ga like вообще. Maytdan 10 mingdan keyin yana olsak bo'larkan. Zo'r, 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 zo'r. Va biz maytdan qaranglar. Mana buni qaranglar. Baq. Auto marriage. Bu auto kuchaytirib borar ekan. Hozir men 100 ta tuxum bo'ladi deb maqtanmoqchi edim, qarasam auto kuchaytirib yuboribdi-yu. Va minus, nimaga minus? Ладно. Voy, mana Egg Multiplayer. Mana maytga o'xshab qo'ygan. Egg Multiplayer har. Короче, mana shu Egg Multiplayer qanchalik ko'p bo'lsa, bizga shunchalik ko'p plyus qilib tuxum qo'shib beradi. Va endi jonim. Va obunachilar. Mana qaranglar, 1.14x, mana qaranglar. 2K plyus tuxum qo'shib turdi. Va biz mana buni olamiz. Opa, vau. Ko'rinishi bilan chiroyli, mana shunday uzun binolar. Va yana bitta BRimiz bor bizda. 0.99, demak uyda ham topshirib bo'lmaydigan ahvolda. Hop, mayda yana qo'shamiz. Ikkita B bo'ladi. B. Ikkita B bizda Goes ekan uni nomi. Goes. Va bizda bitta mushroom bo'ladi. 1.6. Bu holatda ham topshirib bo'lmaydi, chunki bizga mana shu narsa 1.5 yokida 2 bo'lishi kerak menimcha. O'shanda biz agar 2 bo'lsa, biz topshirgan narsa 100 ga deylik, o'sha narsani 200 ga qilib beradi. Vau, просто voy, oh my god. Просто qoyil qolish kerak. 1.11. Yangilanishni kutamiz va 3 2 1 0 1. Vay, battar tushdi-yu. Ko'payadi desam battar tushib ketdi. Bizga faqat mana bu tuxum kerak. Mayda tursak avtomatik olamiz. 113 ga bor bizda va 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Battar tushib ketyapti-yu. Короче, bolalar, va mana shu sekund tugasin. Va biz iltimos 1.5x bo'l. O'yin iltimos. Yo-mayo. Короче, bolalar, sizlar bilan Go Blocks kanali bo'ldi bugungi videoda. Bugungi video albatta zo'r bo'ldi deb o'ylayman. Like bosib, poddeschkada turinglar va men ko'proq videolar chiqaraman. Albatta kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Hammaga xayr. Sizlar bilan Go Blocks bo'ldi.